Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlaridan O'zbekistonga ishonchli va sifatli yo'lovchi tashish xizmatlari uchun +7 968 662 08 08, +7 965 172 09 09 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, o'z o'rningizni band qilishingizni tavsiya etamiz. Hujjatlaringizda qandaydir muammolar bo'lsa ham, Золотая Корона, Mulblah kompaniyalaridan qarzingiz yoki telefon olib, to'lovlarini to'liq to'lanmaganligi sizni o'ylantirayotgan bo'lsa ham, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Safaringiz bexatar bo'lsin. Kanalimizga obuna bo'lib, layk bosishni unutmang.